nega odam ustidan kulishyapti? Bergan narsasini qarang. Mahalliy hokimiyat vakillari aytgandan keyin ixtiyoriy o'tkazib berasan degandan keyin aytalmaydi, lekin ichidan gaplashadigan bo'lsangiz majburlikdan o'tkazib beradi. Koronavirus pandemiyasi tufayli butun dunyoda o'zbekcha ta'bir bilan aytganda yo'g'on cho'ziladi, ingichka uziladi davri hukm surmoqda. Aniqroq aytganda dunyo bo'ylab qashshoq aholi qatlami yanada ko'proq yordamga muhtoj bo'lib qolgan. Buning ortidan xayriya tashkilotlarining ahamiyati sezilarli ortmoqda. Ammo hozirgi kunda hatto boy davlatlarda ham xayriya tashkilotlari og'ir kunlarni boshdan kechirmoqda. Buning sababi ehsonlar tushumining keskin qisqarib ketganida. Epidemiya ortidan qator davlatlar o'z aholisiga moddiy yordam ko'rsata boshlagan bo'lsa-da, faollar har qanday boy davlat ham o'z aholisini doimiy va zaruriy yordam bilan qamrab ololmasligini ta'kidlaydilar. Biroq karantin cheklovlari sababli pul tushumlaridan mahrum bo'lgan xayriya tashkilotlarining muhtojlarga yordam berishda qo'li kaltalik qilmoqda. Shunday vaziyatda ayrim davlatlar xayriya tashkilotlarining ahamiyatini e'tirof etgan holda ularni muqarrar inqirozdan saqlab qolishga urinmoqda. Masalan, Britaniya hukumatı xayriya tashkilotlarini yopilib ketishdan saqlash yo'lida qariyb 1 milliard dollar yordam paketini joriy etgan. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, bugungi kunda Britaniyada 170 ming xayriya tashkiloti faoliyat ko'rsatadi. Xo'sh, bu borada O'zbekistonda vaziyat qanday? Shu yilning boshida prezident Shavkat Mirziyoyev mamlakat aholisining 4-5 millioni kambag'al ekani, ularning kunlik daromadi 13 ming so'mdan oshmasligini tan olgan edi. Karantin joriy etilgandan so'ng O'zbekistonda ham doimiy ish va daromad manbayiga ega bo'lmagan aholi qatlami qiyin ahvolga tushib qolgan. Ko'ngilli faollar esa ehsonlar evaziga ularga yordam qo'lini cho'za boshlagan. Ammo hukumat aprel oyining boshidan xayriya harakatlarini o'z nazoratiga olib, yakka tartibda xayriya ishlari bilan shug'ullanishni taqiqlab qo'ygan. Buning oqibatida xayriya ishlari Toshkent shahri va ayrim viloyat markazlari hududida cheklanib qolgan. Qashshoq aholining asosiy qismi yashaydigan qishloqlar esa yordam ta'minotidan deyarli mahrum bo'lgan. Xayriyani asosiy farqi yetib borishida. Ya'ni markazlashtirilgan xayriya faqat qo'ng'iroq qilganlarga yetib boradi. Bu ro'yxat bilan berilmaydigan bo'ldi. Faqat qo'ng'iroq qiladi, yetib boradi. Masalan, 5 ta odamdan 2 tasi qo'ng'iroq qilishdi, biladi, 3 tasi bilmaydi qo'ng'iroq qilishdi. Masalan, 5 tadan 2 tasi bilsa, shu 2 tadan bittasi tushalmayapti. Bittasi tushyapti. Bu degani 10 tadan 2 ta, 100 tadan 20 ta odam bog'lanishi mumkin degani. Umumiy jihatdan men guvohi bo'lganim, chunki qishloqlarda aylanib yurib, ko'pchilik bu nomerni bilmaydi avvalo. Hatto mahalla raislari ham bilmaydi. Bilganlari ham telefon qilib tushalmayapti ko'pchilik. Bu degani haqiqatda yordamga muhtoj qatlamdi ham 20% yordamni olalayapti xolos. Toshkentga adashmasam kuniga 2 mingtadan ortiq ketyapti. 25 mingta nima tarqatildi 10 kun davomida. 25 ming oilaga tarqatildi. Farg'onada 700 ta. 10 kun davomida 1000 ta shuni atrofida bo'ldi, 1.5 mingta. Bu ancha katta farqdi. Viloyatlarda deyarli Toshkent bilan solishtirganda juda ham past ko'rsatkich. Viloyatlardagi yordam berish ko'rsatkichi. Ijtimoiy tarmoqlarda esa markazlashtirilgan xayriya doirasida berilayotgan yordamning sifati pastligidan noroziliklar ko'paygan. Hozirda xayriyalarni nazorat qilayotgan mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash vazirligi ma'lumotlariga ko'ra, 12 aprel kuniga qadar aholiga oziq-ovqat ko'rinishida 11 milliard so'mlik yordam yetkazib berilgan. Bu prezident tilga olgan kambag'allik darajasida yashayotgan 5 million inson shu paytga qadar 2200 so'm miqdorida yordam olganini anglatadi. Ammo muntazam xayriya ishlari respublikaning sanoqli hududlarida yo'lga qo'yilganini hisobga olinsa, qashshoqlik darajasida yashayotgan millionlab o'zbekistonlik hozircha hech qanday yordam olmaganini tushunish mumkin. Markazlashtirilgan va yakka tartibdagi xayriyalar asosiy farqi pul tushumida. Hali ham balki katta-katta tadbirkorlar ixtiyoriydir, majburiydir markazlashtirilgan xayriya fondiga pul o'tkazgandir, lekin ixtiyoriy juda kam odam o'tkazyapti. Chunki hali ham bizda yillar davomida shakllangan hukumatga, davlatga demaylik-ku, davlat tomonidan, hukumat tomonidan nazorat qilinadigan fondlarga nisbatan ishonch yo'q ko'pchilikda. Markazlashtirilgan nimalarga tashalmayapti. Lekin yakka tartibdagilarga ko'p
ko'p odam pul beryapti soni. Balkim markazlashtirayotganga yirikroq miqdorda tashlayotgandir. Asosan davlat tashkilotlari tashlayapti yoki oyliklarda o'tkazib berilyapti, ixtiyoriy yoki ixtiyoriy majburiy. Lekin odamlarda ishonch hali ham yo'q. Mahalliy hokimiyat vakillari aytgandan keyin ixtiyoriy o'tkazib berasan degandan keyin aytalmaydi, lekin ichidan gaplashadigan bo'lsangiz, majburlikdan o'tkazib beradi. Xo'sh, hatto boy davlatlar barchaga yordam yetkazib bera olishiga qurbi yetmasligini tan olib, xayriya tashkilotlarini odamlarga ko'mak qo'lini cho'zishga da'vat qilayotgan bir paytda nega O'zbekiston hukumatı ko'ngillilar allaqachon yo'lga qo'ya boshlagan xayriya harakatlarini taqiqlab qo'ydi? BBC bilan suhbatlashgan faollar ham ana shu savolga javob topishni istamoqda.